Заслуженный деятель Республики Казахстан, гордый сын казахского народа из Алматы, Казахстан. Приветствуйте, Еркебулан Toktai! Rekordini ko'rdingiz, bitta jangi bor. Erkebulanning bitta jang, bitta g'alaba. Bo'ldi. Keldi markazga ikki sportchi ham. Jang boshlanish arafasida, do'stlar. Kuzatamiz jarayonni. Mana bu yuzma-yuz kelgan holatda Erkebulan biroz bo'yi uzunroqdek ko'rindi. Lekin bu chalg'ituvchi holat bo'lishi mumkin, optik illyuziya. Umuman, jarayonda ko'rib olamiz. Xo'sh. Prof Box All Stars promouterlik kompaniyasi kecha va markaziy jang. Ringdagi uchinchi shaxs Sobir Hakimov, xalqaro toifadagi hakam. Aynan u jangni boshqaradi. Erkebulan jeb bilan boshladi, chap qo'lda. Nikulin kuzatyapti jarayonni. Yana jeb Nikulindan. Erkebulanning zarbalarini ko'ryapsiz. Bunisi havoda qolib ketdi. Xo'sh. Chap qo'l, Erkebulanning zarbasi kuchli chiqdi. Va mana bunday zarbalar, e'tibor bering, Erkebulan. Wow! Knockdown holati. Xo'sh, yana bitta bo'ldi menimcha. Bo'ldi. Uchinchi nuqta tegishini ham kutib o'tirmadi. Ha, afsuski, birinchi raundning o'zidayoq g'olib ma'lum bo'lyapti. Afsuski, vakilimiz yengildi. Hozir murabbiylar shtabidan e'tiroz bo'lyapti. Nikulin uchinchi nuqta yerga tegmadi, ya'ni havoda chayqalib turgan edi, ya'ni tik oyoqda chayqalib turgan deya. Bunday holatda referi ko'zga qarab ham, ya'ni ko'z bir nuqtada bo'lmasa ham to'xtatishi mumkin. Timur Nikulin e'tiroz bildiryapti, lekin bilmadim, foydasiz menimcha. Jang to'xtatildi, Prof Boxda qaror o'zgartirilmaydi. To'xtatilishi xatomi, to'g'rimi, lekin qaror o'zgartirilmaydi. Prof Boxda jang to'xtatilgandan so'ng bo'ldi. Erkebulan To'xtar g'alaba bilan tabriklaymiz. G'alaba bilan tabriklaymiz va davom etadi. Bu bilan hisob-kitob va to'g'risini aytaman, endi tili uzun bo'ladi. Tez buni qaysidir boshqa MMAchi yurtdoshimizni yo boksda qaysidir birini to'xtatmasa, lekin qochadi. Bunisi ham bor, jangdan qochadi ba'zida. Odilxon, qayerdasan? Kim yoki Shahzod Uzoqovmi? Tabriklaymiz Erkebulan To'xtar g'alaba bilan nishonlayapti g'alabani. Qozog'istondan juda ko'plab muxlislar kelgan uni qo'llab-quvvatlash uchun. Arenadagi muxlislar joylashgan sektorning bir tomoni deyarli to'lig'icha uni qo'llab-quvvatlayapti. Mana Erkebulan borib hurmat ko'rsatdi Nikulinga ham. Albatta, biz ham g'alaba bilan tabriklaymiz ushbu sportchini. Muxlislar, kechaning yakuni mana shunday bo'ldi. Markaziy jang birinchi raunddayoq tugadi va rasmiy qaror e'lon qilinadi. Победителя этого боя, давайте ваши овации, аплодисменты боксера! В этом ярком поединке, которого так все долго ждали, на первой минуте 20 секунде победу нокаутом одержал Еркебулан Токтар! Erkebulan To'xtar g'alabalari sonini ikkitaga yetkazdi. Ikkinchi jang, ikkinchi g'alaba. Bundan oldingi jangda ham To'xtar Давайте не пожалеем nokaut bilan эмоций! zafar quchgan edi va bu safar ham nokaut bilan zafar quchyapti. Тимур, ты видишь, как народ за тебя так сильно болеет, тебя любит Узбекистан. Это же правда, Ташкент! Ваши аплодисменты Тимуру Никулину! Ребята, всем спасибо, кто пришел. Сегодня я вас подвел, извините. Всегда поддержим бойцов. Это спорт, это спорт. Еркебулан, эти аплодисменты для тебя. Сегодня ты выиграл. Твои эмоции. Как тебе Ташкент? Как тебя встретили здесь, в Узбекистане? Assalomu alaykum, Toshkent. So'zni tinglash kerak. Мен мына жерде өзімді үйде сезінемін, үйде жүргендей сезіндім, рахмет. Келгеннен күтіп алды. Мына бала ойлады, мына баладан сұраған негізі. Бойды осы балаға берген. Сөйткенде кіммен шыққың келеді деген, Еркебұлан Тоқтармен деді да бұл. Бұл мені өзінің историясына жазғысы келді. А мен бұны өзім историяма жазып кеттім. Бұл ойлады, мынау какой-то актер Қазақстаннан келген. Бізде любой адам раз-два ұратын білмейді ау деймін. Бәріне рахмет. Сосын мынау үш төрт персонаж үшін бүкіл халық туралы ондай ойлауға болмайды. Мысалы, Алишер мен тренерім Өзбекстанға бірінші рет келді. Халқы қандай күшті, қандай жылы дейді да. Күтіп алып жатыр, тамақ беріп жатыр. Мен анау төрт бес адам үшін бүкіл халық сондай деп ойладым дейді да. Так что солай ойламаңыздар. Халық өте керемет. Мен жақсы көремін, Өзбекстанды жақсы көремін, өзбек халқын жақсы көремін. Біз доспыз. Ол төрт бес ақ адам үшін достықтан айырылмауымыз керек, дос болуымыз керек, бірге соревноваться етіп, жарысып даму керекпіз біз. Сондықтан да давайте жарысып дамиық. Сосын неге «Еркебұлан, қайдасың?» дей бересіңдер? Давай, давай, мен де айтайын, қалай болады екен бұл, мен де сезіп көрейін. Голд, қайдасың? Победитель главного боя. O'zbekiston xalqining mehmondo'stligi haqida Erkebulan To'xtar alohida to'xtalib o'tdi. To'g'ri, menga uchta to'rtta odam вызов tashlagan bo'lishi mumkin. Lekin ular bilan butun o'zbek xalqini yomon ko'rib qolmayman deb aytib o'tyapti. Erkebulan To'xtar va bir tomonda, arenani bir chetida hozir Shahzod Uzoqov Erkebulanni oldiga chiqmoqchi bo'lyapti. Bu gapi bilmadim. Umuman olganda yomon ma'noda gap ham bo'lgani yo'q. Shunchaki aytdi, mehmondo'stlikka alohida to'xtaldi, lekin bu hech qanaqa millat yoki davlat o'rtasidagi yomonlik emas. Sportchilar o'rtasidagi mana shunday suhbatlar bo'ladi o'zi, buni yaxshi bilasiz. Va odatda mana shunday oqshomlarda yakunda yuzma-yuz kelishadi sportchilar va ko'ramiz, Shahzod Uzoqov chiqayapti. Chiqayapti jarayon ringga. Va mana ketdi, face to face hozirning o'zida uyushtiriladi. Shunday bo'lishini biroz avval ham taxmin qilgan edik aslida. Menimcha, bu hikoya MMA olamida davom etadi. MMA olamida davom etadi. Спасибо за вечер. Boksdamikan, Rahmat. bilmadim. Tashkilotchilar Rahmat yetib за ketishi вечер. kerak. Qaysidir Ey, всё promouterlik нормально, всё kompaniyasi нормально, buni брат. yetib ketishi kerak. Я уже подрался. MMA Я olamida бесплатно bo'lsa не дерусь. tushunarli. Зия, рахмет за вечер, за сегодняшний. Следующий, если с Голдом организуешь, будет прекрасно. Нам не важно, где драться. Нам главное показать людям, что я могу, что он может. Sani kutaverib, sani kutaverib sochlarim oqarib ketdi. Sochimni kestirdim san uchun. Давай, jang bo'ladi endi. Tashkent, дайте шуму! Mana haqiqiy yakunlandi. Это только спорт, это только спорт. Kelishdi. Всегда между нашими народами оставалась крепкая дружба, пусть так будет всегда. Это только спорт. Еркебулан, эти аплодисменты для тебя. Ular uchrashdi kecha ham va bugun mana ringda ham uchrashishdi. Bu yog'i tashkilotchilar, bu yog'i shartnomalar, bu yog'i kelishuv. Ajoyib. Do'stlar, bo'ldi. Shu pallada reportajni yakunlaymiz. Sport telekanalida bir necha soat davomida Toshkentda bo'lib o'tgan ajoyib professional boks oqshomini kuzatdingiz. Ahil ijodiy jamoamiz bir necha soat davomida siz bilan birga bo'ldi. Janglarni Abror Jo'raqulov sharhlab bordi. Nasib qilsa, keyingi efirlarda uchrashguncha xayr deyman. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog', salomat bo'ling.